Allah keçirguvchi zotdir shubhasiz. Qur'onda ko'p kelmiş bu haqda oyat Alloh rahmatiga yetish uchun siz topgan bo'lishingiz shartdir hidoyat. Haq rahmati har yon sochiladimi? Kofirni ham Alloh kechiradimi? Umid qilar banda Alloh rahmatin, zero mu'minlikning nishonasi shu. Kimlar xor qiladi Alloh ne'matin? Yana nima kerak peshonasi shu. Taqdirda bitganni o'chiradimi? Munofiqni Alloh kechiradimi? Albatta mag'firat muhtojidirmiz. Jannat bashoratin olganimiz yo'q. Bu ummat afzali gul tojidirmiz. Lek oxiratdan ko'ngil emasdi. Bu sir bu dunyoda ochiladimi? Mushrikni ham Alloh kechiradimi? Tog'utlarga qul bo'lgan bo'lsa bir badbax, dinini dunyo deb sotsa oshkora, dinga dushman bo'lsa, u suyangan taxt, yana jannat umid qilsa bechora. Bu ish shunday oson yechiladimi? Din furushni Alloh kechiradimi? Bunchalik ko'rnamak bo'larmi odam? Ochiq Fir'avnga qildi bandalik, shariki yo'q zotdir Halloq olam. Bunga xilof qilish ne sharmandalik. Qazoda bitgandan qochiladimi? Tog'utni ham Alloh kechiradimi?